Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ham zo'r usulda qavat-qavat bo'lib chiqadigan somsalar qilishni o'rgataman. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlab olamiz. Birinchi bo'lib idishimizga 3 stakan iliq suv solib olamiz. 2 choy qoshuvda tuz qo'shib olamiz. Yarim choy qoshuvda xamirturush qo'shib turib, hammasini bir xil massa bo'lguncha, tuzi erigunicha aralashtirib olamiz. Elab tayyorlab qo'ygan unimizni yarmini solib turib, birinchi qo'shuv yordamida, lopat yordamida aralashtirib, quyuqroq holatga keltirib olishimiz kerak. Keyin qolgan unimizni solib, xamir qorishni boshlaymiz. Bu xamirimizga 1 kilo 100 gramm atroflarida un ishlatdim. Unni o'zinglar qarab qo'shasizlar, ko'p qo'shib yubormanglar, qattiq bo'lib qolishi kerak emas, o'rtacha yumshoqlikda xamir bo'lishi kerak. Tayyor bo'lgan xamirimizni stolga tushirib turib, yaxshilab mushlab xamirga ishlov berib olamiz. Qanchalik xamirga yaxshilab ishlov bersanglar, xamiringiz shunchalik chiroyli bo'lib chiqadi. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgan xamirni ustiga selofan paket yoptirib, 3-4 minut tindirib qo'yishimiz kerak. 3-4 minut vaqt o'tgandan so'ng selofan paketni olib turib, xamirni bo'laklarga bo'lib chiqamiz. Shu xamirni 8 ta bir xil bo'lakga bo'lib olishimiz kerak. Men har doimgidek 2 ta list somsa qilyapman. Agar sizlar bitta list qilaman desanglar, shu masalani yarmini olsanglar bo'ladi. Shuning uchun men 8 taga bo'lib oldim. 4 ta 2 ta list somsalar qilamiz. Tayyor bo'lib olgan xamirlarimizni shunaqa ko'rinishda zuvala holatiga keltirib olishimiz kerak. Patnisimizni ustiga ozgina un sepib turib, xamirlarni joylashtirib olamiz. Yana ustiga selofan paket yopib 2-3 minutga tindirishga olib qo'yamiz. Yoyishga osonroq bo'ladi. Endi xamirlarimizni birin-ketin olib turib, birinchi juva yordamida, so'ng yuvib qo'yadigan yordamida kattaroq qilib, yuqaroq qilib ochib olishimiz kerak. Ko'proq un sepib yoysanglar tezroq ochiladi xamiringlar. Mana shunaqa ko'rinishda hamma xamirlarni ochib olinglar. Endi bu xamirlarimizni ustidan xona haroratda olib qo'ygan margarin yoki sariyog'imizni yaxshilab hamma yog'iga bir xil qilib surib chiqamiz. Ustiga boshqa ochgan xamirlarimizni ketma-ket taxlaymiz. Shu ketma-ketlikda 4 ta xamirni ustma-ust taxlab oldim. 8 tasini emas, 4 tasini taxlab oldim. Qo'limizda mana yaxshilab joylashtirib, buni ham ustidan yaxshilab margarinni surib olishimiz kerak. Mana 4 tasini taxlab, ustlariga margarinni surib, qo'limiz bilan yana chetlarini chiqarib, turibcha shaklda kengroq qilib ochib olamiz. Videoda ko'rsatilgandek pichoqga kesgich yordamida o'rtasidan bo'lamiz, faqat oxirigacha kesib olmanglar. Keyin xuddi shu videoda ko'rsatilgandek qilib buklab chiqamiz, konvert qilib o'rab olamiz. Shuning uchun oxirigacha kesib olishimiz kerak emas xamirimizni. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Juda ham qavat-qavat bo'lib chiqadi. Shu usulda xamirlaringlarni tayyorlasanglar. Mana ikkinchi xamirni ham xuddi shunaqa qilib 4 tasini ochib, konvert qilib o'rab oldim. Selofan paket yopib, morozilkaga 1 soatga olib qo'yasizlar yoki kechki paytda tayyorlasanglar, kechqurun bir kechada xolodilnikda turishi kerak. Tayyor xamirimizni stolga tushirib, ancha qotib olgan xamirlarimizni margarinlari unlab turib, juva yordamida yana katta qilib ochib olishimiz kerak. Yuqaroq qilib, kattaroq qilib juva yordamida ochib olinglar. Mana shu ko'rinishda ochib turib, kesgich yordamida yana bo'laklarga bo'lib kesib chiqamiz. Shu xamirdan men 12 ta 4 burchak shaklda bo'laklarga bo'lib oldim. Xohlasanglar kichkinaroq somsalar qilsanglar, bundan ham maydaroq qilib kessanglar bo'ladi. Ichiga o'zinglar xohlagan qiymalardan foydalansanglar bo'ladi. Biznikida qovoq borligi uchun qovoqli somsalar tayyorlayapman. Shunaqa slayonli xamirdan juda ham zo'r bo'ladi. Qovoqli somsalar tayyorlasanglar, qavat-qavat bo'lib, rosa mazali bo'lib chiqadi. 4 burchak shaklda uzunchoqroq qilib, ikkita chetini yopib, pastlarini ham yaxshilab bosib, shunaqa ko'rinishda hammasini tugib,
duxovka listiga joylashtirib olamiz. Shu ikkita xamirdan o'rtadan bo'lgani hisoblaganim uchun ikkita xamirdan 24 ta somsalar chiqadi. Men ikkinchi xamiridan ham somsalar tayyorladim. Bu tovli somsalar. Bu somsalarimiz ustiga bitta dona tuxum chaqib, yaxshilab surib, oqsidonalarini sepib, 200 gradusda 40 minut atrofida pishirishga olib qo'yamiz. Mana ikkinchi xamirimizni ham xuddi shu ko'rinishda ochib turib, faqat buni ichiga tovli qiyma soldim. Bu somsalarimizni endi uchburchak shaklda turg'izib qo'yadigan shaklda tugib tayyorlab oldim. Ikki xil ko'rinishda bo'lishi uchun ikkita chetini birlashtirib, past tomonini yopib, ikki yog'ini buklab qo'yamiz. Shunda mana shunaqa uchburchak holatda chiroyli tugiladi. Qaranglar, ko'rinishi juda ham chiroyli chiqadi. Bu somsalarimizni ham duxovka listiga joylashtirib olamiz. Shu chiqargan xamirimizdan bemalol 60 ta somsa chiqadi. Shu retsept asosida tayyorlasanglar 60 ta somsa chiqara olasizlar bemalol. Somsalarimizni ustidan tuxum sarig'idan surib olib, ustiga oqsidonlardan sepib, buni ham duxovkaga pishirishga jo'natamiz. Bu orada mana qovali somsalarimiz pishdi. Ko'rinishlari ham, mazasi ham rosa zo'r bo'ladi. Qavat-qavat ovozlarini eshitinglar. Juda ham qumir-qumir, yumshoq, вообще mazali somsalar bo'lib chiqqan. Albatta, shu usulda tayyorlab ko'ringlar. Ovozlarini qaranglar, rosa qumir-qumir, yumshoqqina bo'lgan somsalar. Mana bu tovli somsalarimiz. Ko'rinishlari ham mana. Ovozini qaranglar, rosa qumir-qumir, вообще mazali somsalar bo'lgan. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Oila a'zolaringizga manzur bo'ladi degan umiddaman. Aziz kuzatuvchilarim, videolarimni yoqayotgan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Sog' salomat bo'linglar. Yaqinlaringiz uchun o'zinglarni asranglar.